muvaffaqiyatli biznes tashkillashtirishni istaysizmi? Unda vaqt topib, Biznes Kompas o'quv markaziga tashrif buyuring. Biznes Kompasda pul tikmasdan biznes qurish va uni boshqarish, maqsad qo'yish va unga erishish qoidalari, vaqtni to'g'ri taqsimlash hamda shaxsiy biznesni rivojlantirish sirlari o'rgatiladi. Biznes Kompasda nazariy bilimlar berilishi bilan bir qatorda maxsus amaliyot jarayonlari ham olib boriladi. Shuningdek, Biznes Kompasda siz kerakli bilimlar olish bilan birga allaqachon biznesni tashkil etgan insonlar tajribasini ham o'rganasiz. Boisi, bu yerga tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilar ham tashrif buyuradilar. Biznes Kompas barcha biznesga qiziquvchilar uchun tez-tez bepul treninglar tashkil etib boradi. Biznes Kompas sizga o'z biznesingizni boshlab olishdan tortib, yo'lga qo'yishda, uni rivojlantirishda hamrohlik qiladi. Biznes Kompas muvaffaqiyatli biznes sari eltuvchi hamroh.